Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan konstitutsiyamizning 2-moddasini o'rganamiz. Konstitutsiyamizning 2-moddasida davlat xalq irodasini ifoda etib, uning manfaatlariga xizmat qiladi. Davlat organlari va mansabdor shaxslar jamiyat va fuqarolar oldida mas'uldirlar deb belgilangan. Davlat va fuqaro munosabatini tashkil etishda mazkur modda eng asosiy prinsip hisoblanadi. Konstitutsiyaning barcha normalari mazkur qoidaga mos bo'lib, uni ro'yobga chiqarishga qaratilgan. Masalan, davlat tomonidan uzluksiz ta'lim, sog'liqni saqlash, ishsizlikdan himoyalanish, uy-joyga ega bo'lishning kafolatlanishi shular jumlasidandir. Davlatning xalq irodasini ifoda etishi, uning manfaatlariga xizmat qilishi keyingi jumlada yanada aniqlashtirilib, davlat organlari va mansabdor shaxslarning jamiyat va fuqarolar oldida mas'ul ekanligi belgilandi. Bu norma har bir davlat organi, parlament, sud, ijro hokimiyati va ulardagi mansabdorlar o'zlariga yuklatilgan vazifalarni bajarishda fuqarolarimizning oldida mas'ulligini anglatadi. Bugungi kunda amalda ishlayotgan fuqarolar emas, hujjatlar harakatlanadi tamoyilini ham konstitutsiyaning aynan shu qoidalari ijrosi sifatida keltirishimiz mumkin.